Nima bekor xo'jayin? Mana xo'jayin. Ular qarashni bechora uzoq joyda turibdi. Nima? Boshida kelib turganman. Shu Onamga onamga vaqtni beryapsiz. Siz yo'l beraman deyapsiz. Yo'l beraman. To'xtab, gapimni oxirigacha aytay. Boshida janjal bo'layotganda kelib Otabek aka, "Ey, shu sani onang bunaqa qilmadi." Aytganman, million marta aytganman. Telefonda ham aytganman. Nima degan? Любой joyda nima? Onam bo'pti degan, nima bo'ldi? Onam bo'pti degani yaxshi. Nima osmondan tushdi? Onam bo'pti yaxshi. Aya qarang. E, bir oy bo'lgani yo'q telefonda. Mani onam bilan ishim yo'q. Qilaydigan suvosi ham kerak emas. Kechdim degan. Bir oy bo'lgani yo'q. Gel Zadibek. Dedimi? Dedimi? Bo'ldi. Bir marta gapiradi ular. Ikki marta gapiradi. Har safar gapiradi. Nima qilasiz? E, rais, onang shu nima? Nima nima? Ya million marta qarab Hech qachon olgani yo'q. Mana shundan qo'rqasizlar, shuni Nima qo'rqaman? Shundan qo'rqmayman. Doim Muhayyo opamni siz deb bosamiz. Aya qarang. Ya, Sen pastga tushdi. Yo'q, men haqiqat tarafdoriman. Ha, haqiqat tarafdori. Haqiqat olmayapsiz. So'ra Domlaxondan nima deganini. Xo'p deysan, nima deganini. Bilmay qolasizlar, shu ikkita uy ketib qolsa bu joyga. Mana shu uylarning o'z o'zidan sotib shu ham ko'chada qo'yarmi bilmay qolaman. Mayli, o'shadan Bu bo'lsa ham. jazosi jazosi. Mayli, o'shadan bo'lsa ham. Ey, yana ko'chada emas. To'xta gapirmang. To'xta gapirmang. Ollohdan qo'ying. Yo'lagi Mayli, haqqini ko'chada qolsam ham roziman. Lekin bularga Oladi, oladi. 200 so'm sol. Erta sudda beradi. Bobiyaxon, Boboxon kechib qo'l qo'yib bo'lgan. Ertaga sudga berasiz. Xo'pmi? Bering sudga. Yana Biz siz so'rayapmiz. ayam ezilib o'ladi, yig'lab. Bering, bering, bering. Biz mahalla hammasi siz tomonda. Beringlar, hech kim Xo'pmi? yig'lamadi, Siz hech kim ezilmadi. so'rovonlik qilmang. Beringlar. Ikkisi Erta baqirsangiz bitta jarima oshaqini uchastkovoydi. Ikkisi betga ham, Orqadan birov ikkisi betga ham sudning tiqasizmi pulni ko'rsatib aka, beraman. ikkisi betga ham Ona tiqasizmi ko'chada jon nima aka? Olagan joyimga tiqaman. Olagan joyimga. U qilib gapiraveradi unaqa. Olagan joyimga tiqaman. Svetga u Bo'ldi. yolg'on aytyapti. Mayli. Yolg'on aytaman, ikkisi betga tiqib yubordim. Qo'ymoqqa, men yaxshi bilaman. Ha, qo'yda ham sotib tiqib yubordim ikkisini. Mayli. Uka, nima qilsin sizni o'zingizniki? Ha, to'ppa to'g'ri o'zimniki. O'zingizniki. Bilaman. Haqqingizni olgansiz uyni sotganda. Endi buni haqqini ikki xonaga olib berasiz. Bu opam, ikkita opamning haqqi edi bu. Ikkita opam haqqini olib ketdi. Ha, bular bilan asabim jim Ha, to'ppa to'g'ri. Na qilmasdan, na qonunan gaplashaveramiz hammasini. Qonundan gapirasiz, xuddi jim turavering. Sudga bering. Sudga bering. Biz Qonun mahalla siz tomonmiz, xotirjam bo'ling. Shuni bilib, mana shu yerda yo sotib ikkita etaj oladi, yo ikki sotingni berasiz. O'zi 2 soatni yo'qotdi, beramiz. Kerak bor, E, bu ikki soat. gapiraveradi. Kir, kir uyga. Yur.